Assalomu alaykum aziz yoshlar. Mana bugungi kunda qaysi yosh avlodni ko'rmay, harbiy sohaga, harbiy libosga qiziqishi, ona vatanini himoya qilishdek sharafli burchni ado etishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Shu qiziqish doirasida harbiy sohaga nazar tashlab, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, Navoiy viloyat kengashi va O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bilan hamkorlikda onlayn darslarni tashkil etdik. Ushbu onlayn darslarni tashkil etishdan asosiy maqsadimiz mustaqil O'zbekistonimizda g'alabaning 75 yilligi va 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tashkil etishni joiz deb hisobladik. Demak, aziz yoshlar, bugungi darsimizning mavzusi harbiy unvonlar va ularning tarixi. O'ylaymizki, ushbu darslar sizlarga kerakli va qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Demak, aziz yoshlar, harbiy unvonlarga o'tishimizdan oldin eng avvalo harbiy unvon nima ekanligini bilib olishimiz lozim. Harbiy unvon bu qurolli kuchlarning har bir harbiy xizmatchisi va harbiy va maxsus tayyorgarligi, shuningdek, ko'rsatgan xizmatlariga ko'ra beriladigan unvon hisoblanadi. Harbiy unvon harbiy xizmatchilarning o'zaro munosabatlari va mavqeini belgilab beradi. Harbiy unvon nima ekanligini bilib oldik. Mana birinchi harbiy unvonni tanishtirib o'tsak. Oddiy askar, oddiy harbiy unvon qator davlatlarda, butun dunyo davlatlarida keng joriy qilingan. Birinchi ushbu harbiy unvon oddiy askarlar guruhi tarkibiga kiradi va haqiqiy harbiy xizmatga chaqiruvchilarni harbiy qism ro'yxatiga olingandan so'ng o'sha vaqtning o'zida beriluvchi unvon hisoblanadi. E'tiboringizni quyidagi harbiy unvon aks etgan rasmga qaratamiz. Bunda ortiqcha bezaklarsiz qurolli kuchlar, ya'ni QQ yozuvi ostida harbiy unvon aks etgan. Keyingi harbiy unvonimiz serjant. Ushbu unvon 7 asrda paydo bo'lgan. Birinchi bo'lib Fransiyada, ya'ni serjant atamasi qo'llanilgan. Serjant fransuzchadan xizmatchi degan ma'noni anglatadi. Serjant atamasi kelib chiqqandan so'ng harbiy unvonlarga sekin-astalik bilan qurolli kuchlar saflariga kiritila boshlangan. Serjantlar tarkibi aks etgan quyidagi fotosuratlarda ko'rsatilgan. Kichik serjantda 2 tasma, katta serjantda 3 tasma va nihoyat serjantda yaxlit 1 tasma aks etgan. Ularning ost qismida esa qurolli kuchlar, ya'ni QQ qisqartmasi ortiqcha bezaklarsiz aks ettirilgan. Demak, keyingi harbiy unvonimiz leytenant va katta leytenant. Leytenant so'zi birinchi navbatda yana Fransiya davlatiga nazar solamiz. Fransiya davlatidan kelib chiqqan bo'lib, fransuz tilidan xo'jayinni almashtiruvchi ofitser ma'nosini anglatadi. Bu unvonlar bilan birgalikda Fransiyada birinchi bo'lib quruqlik va dengiz flotida xizmat qilgan Rodh va Squadron komandirining o'rinbosarlari sifatida gavdalanishgan. Demak, quyidagi tasvirlarda ofitser tarkibining harbiy unvonlari aks ettirilgan. Ofitser tarkibida leytenantlarning harbiy unvoni quyidagicha. Qizil hoshiya vertikal tarzda tushirilgan, o'ng va chap tomonlarida 8 qirrali yulduzchalar va yuqori qismida 8 qirrali burchak ichida oy va yulduzlar aks ettirilgan. Demak, katta leytenant. Bu harbiy unvonimizda leytenant harbiy unvonidan unchalik katta farq qilmaydi va pastdagi 8 qirrali o'ng va chap tarafdagi yulduzchalardan bir ost tepada qizil hoshiya ustida 8 qirrali yulduzcha aks ettiriladi. Demak, keyingi harbiy unvonimiz kapitan unvoni. Ushbu harbiy unvon lotinchadan capitanius, lashkarboshi degan ma'noni anglatib, o'rta asrlarda Fransiyada paydo bo'lgan. Demak, ushbu harbiy unvonda bitta qizil chiziq va 4 8 qirrali yulduzlar aks ettirilgan. Keyingi harbiy unvonimiz mayor. Lotin tilidan katta degan ma'noni anglatadi. Ispaniya armiyasida 400 yil oldin paydo bo'lgan. Demak, mayor unvonida 2 qizil chiziq va o'rtasida 8 qirrali katta yulduz aks ettirilgan. Demak, keyingi harbiy unvonlarimiz polkovnik va podpolkovnik. Polk so'zi o'zi nima? Polk so'zi harbiy qism, tuzilma degan ma'nolarni anglatadi. Podpolkovnik so'zi polk boshlig'ining yordamchisi degan ma'noni anglatadi. Polkovnik so'zi esa polk boshlig'i hisoblanadi. Ya'ni polkni boshqaruvchi inson sifatida gavdalanadi. Demak, podpolkovnik unvoni bilan tanishtirib o'tsam, podpolkovnik unvonida qizil 2 chiziq va 8 qirrali 2 yulduz aks ettirilgan. Polkovnik unvonida esa
ikkita qizil chiziq va uchta yulduz, oq uchinchisi o'rtasida aks ettirilgan. Keyingi harbiy unvonimiz general-mayor va general-leytenant. General so'zi 16-asrda Fransiyada paydo bo'lgan bo'lib, umumiy degan ma'noni anglatadi. General-mayor esa umumiy katta degan ma'noni anglatadi. General-leytenant esa umumiy katta o'rinbosar almashtiruvchi degan ma'noni anglatadi. General-mayor unvonimizda spiral sumon chiziq va 8 qirrali katta yulduz tasvirlangan. General-leytenant unvonimizda spiral sumon chiziq va 2 katta yulduz tasvirlangan. General-polkovnik ushbu harbiy unvon iste'fodagi va zaxiraga olingan harbiy xizmatchilar orasidan harbiy xizmatchilarga beriladi va harbiy unvonda spiral sumon chiziqlari va 3 katta yulduz tasvirlangan. So'nggi harbiy unvonimiz armiya generali unvoni hisoblanadi. Lotinchadan umumiy asosiy degan ma'noni anglatadi. Qurolli kuchlarda armiya generali asosiy harbiy unvon hisoblanadi. Urush davrida qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoniga va mudofa vaziriga beriladi. Armiya generali unvoni spiral sumon chiziq, 8 qirrali katta yulduz va yuqori qismida O'zbekiston Respublikasi ramzi bo'lmuş gerb tasvirlangan. Aziz yoshlar, bugungi karantin vaqtida uyda qolib, izlanishdan va bilim olishdan to'xtamang. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.